Yapı doğru. Demek azizler aman aman dastur devam etti. Ve nuhayet, kandalatçımız, aşbazımız, Sabahat Khan bana tashrif buyurdular. Şaşıp, pişip yetip geldiler. Sabahat Khan, assalamu aleykum. Aman mısınız opam? Aman mı, aman mı? Ne onca kop gittiniz, hayallab? Endi ertalab tong edi, har xil vaziyatlar bo'ladi, tirbandlar bo'ladi. Uydagilarni qonun to'g'lash kerak. Ikkita bolam bor. Bitta erim bor. Avval ularni aldab, sabrab kimga keladilar? Albatta. Shuni aytib qo'yganingizda men bilmadim. Qaynona, qaynota deganlaridek. Ha, qaynota, qaynota ham bor. Ularning duolarini olib chiqaman har doim albatta. Bizni ham duo qilib qo'yishdimi? Albatta, Anvarjonni ham duo qilib qo'ying. Yaxshi ko'rishadi, kampirlardan duo olishadi, eshitdi. Bo'pti, bugun bir qoshiq qoningiz o'tdik, ha? Kechdik. Ha, bizga bugun nima tayyorlab bermoqsiz? Adashmasam, shu taxmin bor menda. Pahlavani masallig'i turibdi-da. Pahlavonmi? Pahlava. Xullas, bugun bizga nima tayyorlab ko'rsatib bermoqchisiz? Bugun men sizlarga naqshli pahlava pishirishni o'rgataman. Buning uchun bizlarga maxsus xamir kerak bo'ladi va ichiga solish uchun yong'oq, bodom, oq magiz, tuxum kerak bo'ladi. Hamma mahsulotlarimizni aralashtirib, xamirimizni yoyib, ichiga mahsulotlarimizni solib, ustiga naqsh shaklini beramiz va tuxumni sarig'ini surtamiz. Qizib turgan pechimizda avval 190 gradusda 10 daqiqa, 170 gradusda yana 10 daqiqa pishirib olamiz. Pishib chiqqandan keyin ustiga asal surib, xohishga qarab bezatamiz. Hammaga yoqimli ishtaha. Juda yaxshi. Tushunarli. Bugun siz kuningiz ekan, ayollar bemalol. To'yimli, qorin to'q tutadi. Kerak emas menga shirinliklar. Medani to'q tutadi asosiysi. Medam to'q, ko'zim ham to'q. Yo'g'ana eng qizig'i kerak emas deb to'rttasini uyga berib yuboring, deyishi bilanlar. Endi bizga bola chaqa bor. Bir dona xotin bor. Mayli, bir dona bo'lsa ham bo'ladi. Mayli, biz sizga omad tilaymiz. Lekin dasturimizga mehmonlarimiz sekin astalik bilan tashrif buyurishyapti. Ularni ham suhbatga chorlash kerak albatta. Undan avval shu qandon pissangizdan to'rttagini o'zim olay. Ko'zda ravshan qiladi. Azim Anvar, shu qilig'ingiz hali ham qolmadi. Yo'q, sariq mayizdan yeyish kerak ekan. Bu men emas, meni odatlarim dermidi? Sariq mayizdan har kuni 7ta 7ta. Qorasidan 7ta 7ta. Mana bu qandon pissa ham ko'zlarni ravshan qiladi. Immunitetni mustahkamlaydi. Undan ham imkon bo'lsa 7ta 7ta yeb turinglar. Lekin bir dona mehmon chaqirib turish kerak. U ham mazmunli suhbatni amalga oshirish uchun. Albatta, albatta. Demak, navbatdagi mehmonimizni taklif qilishimiz kerak. Ular haqida biroz avval o'sha anons shaklida aytib o'tdik. Islom Xo'ja filmida, qolaversa bugungi kunda Abdulla Qodiriy filmida suratga tushayotgan yosh iste'dodli aktyorimiz Elyorbek Otaboyev bo'ladi. Kutib olamiz, marhamat. Birgalikda qarshi olamiz, marhamat. Elyorbek, hoş geldiniz. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldingizmi? Rahmat xudoga. To'g'ri Xorazmdan kelyapsizmi? Rahmat. Ha, hozirgina poyezddan tushib yetib kelyapman. Erinmagan odamlari. Jallimisiz? Rahmat, jallim. Nechiksiz? Nechiksiz, ha? Xorazmlar tinchmi? Xudoga shukr. Havo ancha salqinlab qoldi, ha, bu yerda ham. Endi salqinlash boshlayapti, xudo xohlasa. Yashang, yashang. Xorazm juda issiq bo'ladi-da. Issiq, yondiradi, kuydiradi. Jazirama issiq ana shu yerda. Odamlari ham shu havoga monand, qalbi qaynoq insonlar. Omon bo'lsin. Xorazmda bizning muxlislarimiz, qadrdonlarimiz juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Oilaviy hammamiz sizlarni tomosha qilamiz. Katta rahmat. Sog' bo'lsin. Sizlar muxlislaringizman. Rahmat, rahmat do'stim. Rahmat, sog' bo'ling. Keling, suhbatimiz avvalida o'zingizni yaqinroq tanishtirib o'tsangiz. San'atga kirib kelishingiz qanday bo'lgan? Oilangizdagi muhit qanaqa? Ota-onangiz kimlar? Xullas, pasportdagi hamma haligi ma'lumotlar. Pasport qayerdan berilgan deb aytsam. Xullas, Xorazm viloyati Xiva shahrida tug'ilganman. 92-yilda tug'ilganman. San'atga kirib kelishimdan sabab 2008-yilda kirib kelganman o'zi. Debyut nima? Bahodir Yo'ldoshev rejissyorning klipidan kirib kelganman shu sohaga. Shu paytgacha 10 yildan beri o'rganib, massovkada qatnashib, kichik rollarda qatnashib, keyin Islom Xo'ja filmida soliqchi obrazi bilan keyin ko'tarilib kelyapman. Unda boshingizda bir narsalar bor edi, ha? Mana chugurma bor edi. Chugurma bor. Tanidim. Oilangizda san'atkorlar bormi? O'zi otam, onam madaniyat institutini o'qishganlar, bitkazganlar. Otam teatrda ishladilar o'zi. O'sha otam sababli yoshligimdan teatrga borib, ixlosim oshib ketgan san'atga. O'zi oldingi kasbingiz qanaqa bo'lgan? Oldin kasbim bo'lmagan. Ha, kasbingiz bo'lmagan. Bola bo'lganlar oldin. Bola bo'lganlar. Bilaman. Demak, institutda hozir o'qiyapsiz. Ha.
O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti, Qo'rchoq teatr aktyorligi fakultetida. Ham ishlayapsiz? Ham ishlayapman, ha. Qayerda? Xorazm viloyati Qo'rchoq teatrida 2013-yildan beri aktyorlik lavozimida ishlayapman. Demak, bolalikdan bularning qiziqishi san'atga bo'lgan mehr-muhabbati bo'lgan ekan-da. To'ppa-to'g'ri. Yashang, yashang, yashang. O'zi Xorazmda san'atkor emas odam o'zi yo'q. O'zi yo'q. Haqiqatan ham 99%. Beshikda shu mana qilib yotar ekan-da, bo'ladigan bola beshikdan ma'lum deydi-yu. Endi ko'rib turibmiz, bugun o'ziga xos qiyofadasiz, ya'ni obrazdasiz. Biz ma'lumotlar yig'ganimizda shu narsaga amin bo'ldikki, siz Abdulla Qodiriy filmida aynan o'sha insonni obrazini talqin etayotgan ekansiz. Shu rostmi? Albatta, rost. Bu rolga kirib kelishimga sababchi 2019-yilda Muzaffar Erkinov rejissorimiz Avloniy filmida o'sha Qodiriy rolni berganlar. Yaqinda keyin Navoiyda syomkada yurgandik, Mehr operatsiyasi filmida Dilmurod Masaidovning filmida. O'shandagi telefon qilib qolishdi syomkada. Shahnoza opa bor, rejissor yordamchisi. Sizni xullas Qodiriy kinosiga nima qilyapmiz, tasdiqlaganmiz, kelib ketsangiz bo'lardi deb bir kunga chaqirishgan. 26-iyunda keldim, shu bilan qoldim. Bir oydan beri syomkada yuribman. Demak, Abdulla Qodiriy filmida Abdulla Qodiriy obrazini yaratyapsiz. Ha, shunaqa. Bu baxt, haqiqiy baxt. Nechta aktyorlar dedi, 50 ketdimi, shuncha aktyorning ichida sizni tanladik dedi. Bu men uchun baxt-da. Doim niyat qilaman, yaxshi niyat qilaman. Yuz o'xshashdi, tipaj o'xshash. Bu ham bir baxt, omad. Abdulla Qodiriy bobomizni deymiz, o'rgandingizmi hayotlari, ijodlari? Hayotlari, ijodlarini o'rgandim. Ko'proq xarakter jihatlari o'xshash ekan-da o'zi. Dangal bo'lgan. Men hayotda shunaqa dangalman. Bu narsani yashirib o'tirib, osonroq bo'lganlar. Shunaqa bo'lgan, ha. Yaxshi ijodkor bo'lganlar. Endi tarixiy shaxslarni obrazini yaratish ijodkorga katta mas'uliyat yuklaydi, javobgarligi bor, qiyinchiligi ko'p. Ko'nglingizdan o'tyaptimi shunday kechinmalar? Ha, haligacha o'sha obrazdan chiqolmayapman deb aytsam ham bo'ladi. Qoyil, lekin bu har kimga nasib etavermaydigan bir shunaqa ulug' ajdodlarimizni siymosini yaratish, ayniqsa mana istiqlolimizni qarshi oldik, shunday ulug' ajdodlarimiz sabab ular orzu qilgan kunlarga yetganmizda. Albatta. Abdulla Qodiriy, Abdulla Avloniy, Fitrat, Munavvarxoni, Abdurashidxonovlar, juda ko'p ular mana shu mustaqillik, ozodlik yo'lida kerak bo'lsa jonlaridan kechishgan. Albatta. To'g'ri. Abdulla Qodiriyning qaysi jihatlarini o'zingizga ibrat qilib olyapsiz? Har holda bu borada ustozlaringiz bo'lsa kerak, o'z-o'zidan shunaqona borib rolni ijro etib ketayotmagan bo'lsangiz kerak-da. Chunki u insonning qarashlari bor, qadam tashlashlari bor, ovoz ohanglari bor, to'g'rimi? Mimikalari bo'lishi mumkin. Kimlar sizga maslahat berishyapti bu borada? O'zi kino sohasi bo'yicha ustozim bor, Elbek Fayziyev. Ko'pdan beri og'aynidek bo'lib qolganmiz. Ustoz deb bilaman. Doim bordi keldi qilib turamiz. Hozirgacha maslahat so'rab turaman. Agar shunday rol berishdi menga, qanday qilib nima qilishim kerak? Har bir jihatlarini o'rgatadilar-da, shunday shunday qilgin, shunday yaxshi bo'ladi deb. Ustozga har doim quloq solish kerak. Aytingchi, o'zingizni o'sha niyatingiz, orzuingizdagi tarixiy shaxsni gavdalantirish bormi kelajakda? Bor. O'zi yoshligimdan Jaloliddin Manguberdin rolni o'ynashni juda ham xohlayman, juda ham haligacha orzuyim desam bo'ladi. Chunki Xorazmdan bo'lganlar. Har bir xorazmlik aktyorning bu orzusi deb o'ylayman. Jaloliddin Manguberdin. Jaloliddin Manguberdin. Ajabmas, ikkinchi mavsumda sizni taklif qilishsa. Ikkinchi mavsumda taklif qilishsa menga Jaloliddin emas-ku. Endi keling, teatrdagi ijodga qaytamiz. O'sha Xorazm Qo'rchoq teatridagi ijod faoliyati qanday? Ustozlar, umuman qanaqa asarlar, qanday asarlar hozir sahnalashtirilyapti? Bolajonlarimizning qiziqishi qay darajada? Hozirgi davrda Xorazm viloyat Qo'rchoq teatrimizda yangi spektaklga ish bo'lganmiz. Toshkentlik mana rejissyorlarimiz bor, ustozlarimiz kelgan. Evlina Aripova va Fatxulla Xo'jayev ustozlarimiz kelib, hozirda yangi Sehrli oltin qush nomli spektaklni sahnalashtirishyapti. Shu kungacha 80 ortiq, 85 dan ortiqda spektakl namoyish etilgan bolajonlarimizga. Bizni har kuni gastrollar bo'ladi maktablarga, bog'chalarga. Bizni yaxshi qilib kutib olishadi, yaxshi tomosha qilishadi bolalar. Biz ham ha, albatta. Biz ham bolalarga ichiga kirib, bolalardek bo'lib qolamiz-da, shunday. O'zingiz ham mazza qilasizmi? Mazza qilamiz o'zimiz ham. Hozir aytyapsiz, o'sha Qo'g'irchoq teatrida faoliyat yurityapman deb. O'ziga yarasha mas'uliyati bor, o'ziga yarasha qiyinchilik tomonlari bor, zavqli tomonlari bor. Siz mana shu tomonlarni nimalarda ko'rasiz?
o'zi eng qiyin teatr sahasi bo'lsa, eng qiyin qo'rchoq teatr. Chunki unda ham qo'rchoqqa nima qilasiz? Harakat berasiz, ovoz berasiz, ham o'zingizni ijroingizni yanada oshirasiz-da. Drama teatriga qaraganda qo'rchoq teatr qiyin. Ko'pchilik oson deb o'ylaydi, lekin qo'rchoq bolalarni ishontirish o'zi bir qiyin san'at bu. Ikkinchi qo'rchoqni gavdalantirish, unga jon bag'ishlash bu katta mas'uliyat. Agar sizni shahrimizdagi, mana poytaxtimizdagi birorta teatrga ishga taklif qilsa, ishlarmidingiz? Yo'q, ishlamasdim. Chunki Xorazm o'zini bir nimasi boshqachada bari. Ha, sehri bor. Chunki Xorazm o'zimizga loyiq muxlislarimiz bor. Xorazmga o'zi kichkina shaharcha. Uylanganmisiz? Uylanganman. Ashaddiy muxlisingiz bor ekanda, shuni kelolmaysiz. Bog'langanlarda. Bog'langanlar. Va shunaqa ayting, xotin qo'ymaydi, shuncha kelolmayman ekan. Eng birinchi muxlis oiladan boshlanadi-da, ana, ana uyim joyim deydigan ro'zg'orni, oilasini o'ylaydigan erkak. Yashang. To'g'risi bugun siz bilan ko'rishganimizdan, yaqindan ham ijod ham o'sha shaxsiy hayot tomonidan tanishganimizdan xursandmiz. Sizdan hali yana salmoqli va yuk bosadigan tarixiy obrazlarni kutib qolamiz ijroingizda, to'g'rimi anvar? Albatta, albatta, ijodingizga omad, uydagilarga, onaxonlarga, sizlarga, muxlislarimizga, barcha-barchalariga salomlarimizni yetkazib qo'yasiz. Sizlarga ham aytganman, salomni yetkazib qo'y deb oyajonim aytib qo'ygan. Sizlarning ismlari nima? Nigora. Nigoraxon opa, shu farzandlaringiz baxtini ko'ring. Bu har kimga ham nasib etavermaydigan baxt, shunday ulug' ajdodlarimizning siymosini yaratish. Bugun do'stimiz Elyorbekka shunday baxt nasib qilib turibdi. Biz ham xursandmiz. Endi bemalol Xorazmga borganimizda shu Elyorbek do'stimiz ham bor deb yo'qlaymiz. Xivada tug'ilganlar, Xivada yashayaptilar. Bu tarix bilan birga katta bo'lgan bola. Bu insonda to'g'risi Xivada o bu baxt Xivada yashasham. O'sha ichan qalayga kirganimizda ertaklar mamlakatiga tushganday bo'ldi. Bolalar o'ynay yuribdi-da. Aytdim, bular tarix bilan o'syapti bular. To'g'ri. Qanday? To'g'ri, shunday. Mana endi biz sizni el yurt tinch bo'lsin. Ha, ha, biz bularni shuncha qo'yib yubormaymiz. Uzoq safardan. Yo'q, yo'l bosib. Uzoq yo'l bosib. 1100 km. 1100 km. Birozdan so'ng Alisher Fayzam keladi. O'sha qo'shiqda ayting Elyor uchun dedim. Rahmat, ko'ramiz qaraymiz dedilar. Undan avval, kechlaridan avval opam maqtagan shu taomdan bir bo'lakini yesinlar, mayli, men yemaganim yaxshi. Chunki bu xonadondan hali hech kim norizo bo'lib ketmagan. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Biz har tomonlama siylaymiz. Saboqot opa? Xolat bey. Bu pishirinlik pishay deb qoldim. Pishay deb qoldi. Ozgina bor. Ozgina bor. Vaqtimiz bor ekan. Vaqtimiz bor. Bolalardan nechta do'stim? Bolalardan ikkita. Bir o'g'il, bir qiz bo'lsa kerak. Bir o'g'il, bir qiz. Shunaqa. Baxtini ko'ring. Sog' bo'ling. Bolalarni ham sog'ingandirsiz. Ha, juda ham sog'im. O'zi bo'sh vaqtingiz bormi? Farzandlar bilan o'tirib, a? Ozgina o'ynab. O'zlaringiz tushunasiz, san'at ichida yursizlar, bo'sh vaqt faqat kechqurun bo'ladi. Boshdan yo'q, uxlab qolmaydi. Mani uxlatib keyin uxlashadi ular. Ularda necha yosh ular? Kattamiz 4 yosh, kichkinamiz hali 7 oylik. Shirin qilig'lari chiqadigan paytida, hozirgi bir kun ket, bir kun ko'rmasam ham sog'inib turaman. Mana shu sog'inch yuzini qondirish maqsadida hozir navbatni bolalik uy sahifasiga beramiz. O'z bilasizmi nima bu sahifa, qanday sahifa? Ha, bilaman. Bilmaysiz. Yo'q, biladilar. Endi bilib olamiz bo'lmasa. O'zimizdan bolalik uy sahifasi unda mana shu beg'ubor bolajonlarimizni videolari, kulgili holatlar aks etgan videolar. Qovun tushirishlar bo'lardi. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat, navbat bolalik uy sahifasiga.